Jahon tajribasi koronavirusga chalingan sog'lom odamlarning aksariyati tibbiy parvarishga muhtoj emasliklarini ko'rsatmoqda. Shunday ekan, nafaqat shu kunlarda, balki butun hayotimiz davomida sog'lom turmush tarziga amal qilib yashaylik, sport bilan shug'ullanaylik. Men 58 yoshga kelgan bo'lsam ham juda tetikman, chunki men doim sport bilan shug'ullanib turaman. Razminka. Aziz yurtdoshlar, unutmang, sog'lom ovqatlanish va badan tarbiya bilan shug'ullanish sog'lig'imizning asosiy garovidir. Uyda qoling, badan tarbiya bilan shug'ullaning. Biz siz bilan koronavirusni yengamiz.